Andijon viloyati Marhamat tumanidan olov pazandi loyihasida qatnashaman deb davon oshib kelgan Kamolaxon bugun sinov uchun kurashga kirishadi. Nozimaxon salkam 4 daqiqada bozorlikni tugatdi. Buni eshitib qizlar hayratda. Bugun ishtirokchimiz bozorlik rekordini yangilay oladimi? Oshxonadachi sinovdan qanday o'ta oladi? Buni esa qisqa tanishuvdan so'ng bilib olamiz. İsmim Kamola, 23 yaşdaman, Toshkent shahrida tug'ilganman. Taqdir taqozosi bilan Andijon viloyati, Marhamat tumani, Muhammad Yusuf shoir qishlog'iga kelin bo'lib tushganman. Bir nafar farzandim bor. O'zim Toshkent davlat nizomiy pedagogika universitetida psixologiya fakultetida o'qiyman. Kelajakda psixolog bo'lmoqchiman. O'zimning kichkinagina guruhim bor, psixologik maslahatlar berib boradigan. Maqsadim ayollarimizga, har bitta mashi insonlarga yordam berish, maslahatlarim bilan, bilimlarim bilan ularga ozgina bo'lsa ham hayotlariga yengillik olib kirish, yangi bilimlar orqali ularning hayotini o'zgartirish. Ko'rsatuvga chiqishdan maqsadim qizlarimiz bilan tajriba almashish, ulardan bilmagan narsalarimni o'rganib, o'zim bilgan narsalarimni kuzatuvchilarimizga, qizlarimizga o'rgatish maqsadim shu. Yana qaynatamni aytganlaridek, o'sha qatnashing deganlar uchun ham bugungi kunga to'g'ri kelgan ekan, mana bugun qatnashdim. Hammada menimcha yutish niyati bor qizlarimizning hammasida. Lekin yutmasam ham afsuslanmayman. Shunchaki chiroyli qatnashib, ayollarimizga, bizni kuzatib turgan hamma kuzatuvchilarimizga kerakli taomnomalarni yetkazib berish, buni o'zi eng katta yutuq. Eng katta balli, eng katta yutug'i bizni kuzatib turgan kuzatuvchilarimiz beradi. Va bugungi mehmondorchilikda hamma qizlarimizni ko'yini birdek ola olaman degan umiddaman. Marhamat tumani kelini, boshlaysizmi? Boshlaymiz. Rekordni yangilaysizmi? Ko'ramiz hali. Harakat qilamiz. O'zi bozorlik qilib turasizmi odatda? Ha. Asosan uyda qaynatam bilan turmush o'rtog'im qiladi, lekin biz qilmaymiz. Unda boshladikmi? Boshladik. Hammaga assalomu alaykum. 49-chi mavsum olov pazanda ko'rsatuv ishtirokchisi Kamolaman. Bugun meni galim. Hammalarni mehmondorchilikda kutib qolaman. Bozorlikni boshladik. Baqlajon olishingizdan chiqdi yana boramiz mevaga. Tovo mashinadan 1 kilo bo'ldi. Mana bozorligimizni ham qilib oldim. 4:36 daqiqada tugatdim. Endi uyga yo'l olamiz. İmam bilan torttirmadik-ku hali. Qatta torttirib kelingmi? Albatta. Bozor qilib turaman. Qachonki o'zim kerakli pishiriqlar qilmoqchi bo'lsam, har kungi pishiriqlardan, ovqatlardan boshqacha taomlar qilgim kelsa, turaman, o'zimga kerakli masalliqlarni olib chiqib, turaman pastda. Yaxshi, qiziqarli bo'ldi. Yugurib-yugurib qildim. Sarguzashtlarga boy bo'ldi. Gruppadoshlarga salom. Buni sababini aytib o'taman, nima uchun bunaqa deganimni. Sababi arab tilidagi kursdoshlarim, ko'rsatuvga chiqsangiz, alohida biz uchun salom yo'llang degandi. Shuning uchun shu gapni aytdim. Xo'sh, bugungi taomnomamiz salatdan baqlajonli salat, ikkinchisiga nohatli sho'rva, uchinchisiga noodatiy kotlet, to'rtinchisiga italyancha desert. Birinchi bizga nohat sho'rvadan boshlab olamiz, sababi ko'proq qaynashi kerak. Shuning uchun qani ketdik boshlaymiz.
taomlarni mazali tayyorlaysiz mı? Javob bersin kerak. Ha, shirin, endi uyaldimdik. O'zimni maqtashga. O'zi bu yoqqa chiqishimdan sababi ham qaynatam har doim ko'rsatuv va ko'rib o'tganimizda siz ham chiqishingiz kerak deb, siz ham qatnashishingiz kerak deb, shirin ovqat qilasiz deb buyurdilar. Bugungi nasib qilgan ekan mana qatnashyapman. O'zi bularni maydalamasak ham bo'ladi. O'zi oxirida maydalab yoramiz. Lekin yana ham sal mazasi chiqib, birga yaxshilab qovurilib qaynatish uchun ozgina maydalab yoraman. Go'sht ham o'zi somasi ham bo'ladi, lekin men solishni afzal ko'rdim. Hamma narsani to'g'rab tayyor qilib oldik. Endi qozonga yog' solib qovurishni boshlaymiz. Hozir nima qilsam? Qozonimizni qiziguncha baqlajonimizni suvga solib tayyorlab qo'yamiz. Vaqtdan unumli foydalanib. Sarg'ayib qovurilguncha ozgina kutamiz. Lekin boshqa ish qilib tursam ham bo'ladi, kutmasdan. Mana piyozimiz ancha sarg'ayib qovurilib oldi. Endi go'sht solamiz. Salatimizni boshlab oldik mana. Bularni katta-katta qilib to'g'raymiz. Suvga solib qo'yamiz. Tuzli suvga. Mana shuna qilib, katta-katta qilib uzunchoq turg'ib olamiz. Ungacha ovqatimizga bir qarab olamiz. Endi mana qolgan to'g'ralgan narsalarimizni ovqatimizga solib, yaxshilab qovurib olamiz. Qovurayotganimizda tuz, pripravalarni solsak, har doim ovqatimiz yana ham shirin chiqadi. Tabga ko'ra ozgina tuz, tabga ko'ra ziravorlar. Ozgina men murcham savonman. Ovqatimizga yana ham mazza berib, nim achiq bo'lish uchun. Taomlarni tuzini baland tayyorlash bo'yicha nechinchi o'rin olgansiz? Birinchi o'rin. Sababi men tuzi ko'p narsa yeyman, tuzi baland narsa. Bizga men kelin bo'lib tushgan joyda ular tuzi past yeyishar ekan. Har doim ovqat qilganimda sho'r qipsiz, sho'r qipsiz deb oxir o'rganib qolishgan, tuzi past qilsam bemaza bo'ldi deyishadi. Ular ham tuzi balanga o'rganishgan endi hozir. Baqlajonni ham to'g'rab oldik. Endi sovuq suv, ozgina tuz solib, suvga ozgina ivitib qo'yamiz. Hamma masalalar chiroyli bo'lib qovurilib oldi. Endi suv solib, garohimiz solib, olovni past qilib qaynatib qo'yamiz. Mana suv savoldi qozonimizga, endi garoh solib, olovni past qilib qaynatib qo'yamiz. Bu o'zi sekin pishishni boshlaydi. Olovni baland qilsak, tez pishib ketadi, garohimiz yaxshi ezilmay qoladi. Past qilib, qozonni qopqog'ini yopib qaynatamiz. Endi mana qozonimiz tayyor, ovqatimiz. Endi desertimiz, italyan desertimizni boshlaymiz. Buncha yaqinda olasiz. 25 gram jelatinni yutamiz. To'la bo'lguncha suv qo'yamiz. Mana shunaqa qilib, endi hozir gazga suv solib, ichiga mana shu stakan solib, eritamiz jelatin eriguncha. Jelatinimizni parli suvga qo'yib qo'ydim erishi uchun. U tayyor bo'lguncha bu yerda bizga 400 gram smetana. Voy, ul qoshiq olmam mana. Quyultirilgan sutni 200 gram idishida 300 gramni solamiz. 250 gramni solamiz. Hamma narsani solib, vanilin solishimiz kerak. Voy, vanilin qani? Qat yig'ishtirib yuborishdi qizlar.
Topdinglar? Tezroq bering. Men perchatkada ocholmayapman buni. Ungacha mayli aralashtirib turamiz. Vanilinni ozgina solamiz. Agar mash paketchani hammasini savorsang, 15 gram bo'ldi, adashmasam. 10 gram ozginasini solamiz. Mana aralashtirib oldik. Endi bizga ungacha mandarinni tayyorlab olamiz. Shirinligimizni, italyan desertimizni tayyorlab oldik. Smetana bilan suyultirib. Chiqib Mandarinni archib oldik. Endi mandarinning ichidagi donalarni olib tashlaymiz. Sababi buni hozir maydalaganimizda donaga mandarinni achqimtir qilib qo'yish mumkin. O'tgan safar bitta qiz sirligining ichidan yong'oq po'choq chiqdi. Bitta qiz chaynab o'tib yig'lab qoldi. Shuningcha shunaqa holat bo'lmasligi uchun oldini olib qo'yamiz. Mana endi maydalashni boshlaymiz. Endi buni maydalab oldik. Mana mandarinimiz tayyor. Endi buni manaqa shunaqa suzgichda suzib olamiz. Mana jelatinimiz ham erib, bir xil masta bo'lib oldi suv bilan birga. Keyin ozgina tvorog solish esimizdan chiqib qopti. Hozir solib, yaxshilab aralashtirib, keyin jelatinni solamiz. Mana aralashtirib yubordik hammasini. Endi ozgina shu yarimini bu yoqqa solamiz. Mana aralashtirib oldik. Cho'mchon berib olinglar. Mana tayyorlab oldik. Endi idishlarimizga sovib olamiz. Mana bu massamiz sovildi. Hammasini idishiga joylashtirib oldik. Endi qolgan jelatinimizni mandarin sharbatiga mana jelatinni savoldik. Endi buni ham bir aralashtirib yuboramiz. Mana hozir bu massamiz tayyor. Endi mandarin sharbatini hozir solamiz. 10 daqiqaga muzlatkichga solib, ozgina qotgandan keyin bu mandarinli, ya'ni mandarin sharbatli suvimizni solamiz. Ana endi baqlajonli salatimizni tayyorlab olamiz. Uning uchun bizga 3 ta tuxum va ozgina un kerak bo'ladi. Tuxumni chaqib olamiz. Ozgina un solib olamiz. Endi baqlajonimizdan solib, hammasini aralashtirib olamiz. Qo'limda aralashtirsam ham bo'lar ekan. Mana hammasini bir xil masda bo'lguncha aralashtirib oldik. Endi yog'imiz ham kutib turibdi. Chiroyli qilib ozgina-ozgina solib qovurib olamiz. Baqlajonimizni yog'ga solib qo'ydik. U sarig'iga qovurilguncha bizda bu yerda bodrin bilan pomidorni salatimizga to'rg'ab olamiz.
Mana endi pomidorimizni ham xuddi shunaqa bodringga o'xshatib, katta-katta qilib to'g'rab olamiz. Mana endi ko'katlarimizni ham salatimizga katta-katta qilib to'g'rab olamiz. Ortiqchasini olib tashlaymiz. Jamayda qivormaymiz, sababi hamma massalarimiz katta-katta bo'lgani uchun ko'rimli qilib, katta qilib to'g'raymiz. Ana endi go'shimizni ham katta-katta qilib to'g'rab olamiz. O'zi bu salatga go'sht shart emas, lekin juda ham oddiy bo'lib qolmasligi uchun, mehmondorchilik bo'lgani uchun go'sht ham solamiz. Buni ham mana katta-katta qilib to'g'ravamiz. Mana go'shimizni ham to'g'rab oldik. Mana baqlajonimizni qo'g'irib oldik. Endi sarimsoq piyozimizni mayda qilib to'g'rab, mana bu soyali sousimizga aralashtirib olamiz. Endi baqlajonimizni qo'g'irib olganimizni bunga aralashtirib, soyali sousimizni ham solib aralashtirib olamiz. Aziz muxlislar, mana hamma narsani savollik. Endi qo'limizda aralashtirib olamiz. Qo'limda perchatka bo'lgan holda bemalol qo'limizda aralashtirib olamiz. Aralashtirib oldik yaxshilab. Endi qizlar kelganda tarelkalarga solib, chiroyli qilib bezatib olib kiramiz. Ana endi asosiy taomimizni boshlaymiz. Undan oldin mana bu idishchalarimizni sariyog'da yog'lab olamiz. Mana shunaqa qilib yog'lab olamiz. Mana endi hammasini yog'lab oldik. Endi ravioli farshimizni tayyorlab olamiz. Bunga bizaga 2 ta piyozni mayda qilib to'g'rab olishimiz kerak. Endi mashinga tabga ko'ra tuz, ziravorlarni solib yaxshilab aralashtirib, bitta tuxum chaqib yuboramiz. Mana yaxshilab aralashtirib oldik, endi idishimizga solib chiqamiz. Endi pomidorimizni olib to'g'rab olamiz. Sarimsoq piyozimizni endi to'g'rab olamiz. Buni tuxumli massamizga aralashtiramiz. Ana endi 4 ta tuxumni chaqib ustiga joylashtiramiz. Undan oldin hozir eriydigan pishlog'imizni ichiga solib chiqamiz. Keyin ustiga tuxumni solamiz. Tuxumimiz sal kamroqga o'xshadi, shuning uchun yana 2 ta tuxum qo'shib yuboramiz. Yetmay qolmasin. Bunga ham ozgina tabga ko'ra tuzim qo'shib aralashtiramiz. Ana endi pishlog'imizni cho'rkadan o'tkazib olamiz.
pishlog'imizni chorkadan o'tkazib oldik. Endi ozgina-ozgina ichiga solib chiqamiz. Ana endi ustiga chiroyli qilib pomidorlarni solib chiqamiz. Joylashtirib chiqamiz. Endi buni ustiga tuxumli massamizni solib olamiz. Mana massamiz tayyor bo'ldi. Ana endi buni listimizga solib, duxovkaga 25-30 daqiqaga qo'yib qo'yamiz. Mana italyancha desertimizni 30 daqiqaga muzlatkichga qo'yib qo'ydik. Azgina qotibdi. Ana endi mana bu mandarinli sharbatimizni ustiga quyib chiqamiz. Mana shirinligimizni ustiga mandarinli sharbatimizni quyib oldik. Endi yana muzlatkichga 10-15 daqiqaga qo'yib qo'yamiz. Mana bo'ldi, tugatdik. Necha daqiqa bo'ldi? 1 soat 23 daqiqada tugatdingiz. Ura, 1 soat 23 daqiqada ulgurdik. Ana endi qizlarning kelishini kutib olamiz. Asosan shu parxezbob taomlar tanladim. Iloji boricha yoqsizroq, ayollarimizdan parxez qilmoqchi bo'lgan ayollarimizdan medasiga tegmaydigan taomlarni tanladim. Va bugungi tortiq qiladigan taomlarim mehmonlarga yoqadi degan umiddaman. Oshxonada birorta taomni tayyorlashga qiynalmadim, sababi hammasi oson. O'zim qiladigan taomlar bo'ldi, lekin desertga keladigan bo'lsak, desertda sal qiynaldim. Jelatinni noto'g'ri tanlaganim uchun sal o'xshamayroq bo'lib chiqdi, lekin ko'proq mehmonlarimiz kelgunicha turgan uchun yaxshi o'xshab chiqdi. Hammaga assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Bugungi ko'rsatuvni biz olib boramiz. Qizlarjonlar yaxshimisizlar? Yaxshi keldinglarmi? O'zingizlar qiynalmadinglarmi? Yaxshi kelibsiz. Yaxshi keldinglarmi? Qiynalmadinglarmi? Rahmat. Bugungi noodatiy bo'lar ekan. O'zimiz ancha uzoq joyga bugun keldik mana. Bo'lmasa Kamolaxonni chaqirib qolamiz. Kamolaxon, keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Charchamadingizmi? Topishlar, rahmat. Sizlarga ham yaxshi keldinglarmi? Qiynalmadingizmi ovqatni tayyorlashga? Yo'q, rahmat, ulgurdik. Eplab. Bugun boshlovchimiz ozgina ushlanib qolganlar uchun tashabbusni o'z qo'limizga oldik. Xo'sh qizlar, savol-javobni boshlab olamizmi? Boshlaymiz. Xo'p, Kamolaxon, bozorlik qanday bo'ldi? Qancha vaqtda ulgurdingiz? Bozorlikni 4 daqiqada qilib ulgurdim. Ovqatga keladigan bo'lsak, 1 soat 26 daqiqada tugat. Ovqatni ham shunaqa tez qilibsiz, bozorlikni ham tez qilibsiz. Samolyotda uchibsiz shekilli. Sizdan ham tez qilibsiz. Qoyil, charchab qolmadingizmi? Yo'q, rahmat, charchamadim. Berilgan pulingiz yetdimi? Yo, o'zingizning yoningizdan qo'shdingizmi? Qancha qo'shdingiz shunda? O'zimdan 33 ming qo'shdim. Voy, shunaqa kam qo'shdingizmi? Asosiy narsalarni kecha olib tayyorlab qo'ygandik, lekin yetdi, Xudoga shukr. Asosan salatga narsalar oldim. Tejamkor kelin bo'libsiz, mana siz xo'jayiningizni boy qilar ekansiz. Yaxshi, bo'lmasa sizga ruxsat beramiz, salatni olib kela bering. Ha, rahmat. Yaxshi o'tiringlar. Demak, bugungi choyimizni Nozimaxon qo'yib beradilar, chunki kecha anchagina dam olib, 10 soatlab uxlab olganlar. Qo'yib bering chiqani. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Voy, bu buncha chiroyli salatlar, ko'rinishdan ishtahani ochadigan. Keling, hali salat so'raydik-da. Salatingizning nomi nima? Bilsak bo'ladimi? Bu salatimizdan nomi baqlajonli salat. Bunga o'zi go'sht solmasa ham bo'ladi, lekin mehmondorchilik bo'lgani uchun men ichiga go'sht soldim. Juda ham shirin. Parxezbobmi? Parxezbob, o'ylaymanki sizlarga juda ham yoqadi. Juda ham ishtaha. Tatib ko'rib baho beramiz endi. Rahmat. Yaxshi o'tiringlar, yoqimli ishtaha. Bo'ldi, siz oshxonaga yo'l olding. Ha, rahmat. Qizlarjonlar, boshlovchinikini ham shotga qo'yib ketaman, kesalar. Tatib ko'radilar. Nechta qo'yib qo'yamiz? Tatib ko'rib baho beramiz. Olinglar qizlar. Oling qamalatda. Ko'rinishdan zo'r chiqibdi lekin. Ko'rinishlari juda chiroyli. Mazasi ham boshqacha, qizlar. Men bu salatni ko'rmagan edim va yeb ham ko'rmagandim. Endi ko'ryapman. Noodatiy salat bo'pti, mazasi ham yaxshi.
baklajonlar hem zor pişipti. Hmm, ama baklajon ne ki? Komara basit yapabilir miyiz? Koş hele ben deniyorum. Baklajonları acayip kavruldu. Şimdi baklajonun tonga bana kılıp kavruldu. Kavrulgen şekerli. Koş koş kalların başka da çıkıp da. Hamasını tam uygunlaşken. Ben uyudu koş koş mu yıkılardım o? Hamasını tam uygunlaşken. Koş koş sen yaksı pomidor badırınları yeri yorardı. Hemen birinci koşup mı kasalatını? Go'shtli asarti degan salatimizga o'xshab ketar ekan, yirik-yirik tovushlari. Soya solinmagan hozir bunda. Soya? Soya solingan. Solingan soya. Azgina tarkibga ko'ra solingan ekan. Go'shtga solingan. Biz salatni yeyishda davom etamiz. Oldinda esa issiq yegulik. Komaloxon tayyorlagan salatlari juda ham yoqdi menga. Baqlajonlari ham me'yorida pishibdi. Tuzlari ham me'yorida. Menga yoqdi. Albatta tayyorlab ko'raman. Go'sht qo'shganlari undan ham yaxshi. Menga esa yoqdi salatlari. Salatlarga gap bo'lish mumkin emas. Salat yoqdi. O'ziga yarasha noodatiy bo'pti. Baqlajonlari ham yaxshi pishgan. Go'shtlari ham me'yorida, tuzlari ham yoqdi. Menga salat yoqdi. Lekin baqlajon yemaganligim uchun yemadim, lekin ta'mlari yaxshi edi. Salatim o'zimga yoqdi. Ko'nglimdagidek bo'ldi. O'ylaymanki, qizlarimizga ham yoqadi va hamma kuzatib turgan ayollarimiz, qizlarimiz, onalarimiz, opa-singillarimiz tayyorlab ko'rishlarini tavsiya qilaman. Assalomu alaykum, sevimli telekanalning sevimli muxlislari va bugungi kunim sarguzashtlarga boy bo'ldi. Agar gapiradigan bo'lsam, ancha-muncha vaqtni oladi. O'rtada kulib ham oldim, yig'lab ham oldim, asabiylashib ham oldim, eng oxiri va nihoyat deylik. Manzilimga yetib keldim va qizlarga alohida rahmat yo'qligimni bildirmasdan ko'rsatuvimizni boshlab turishgani uchun va adashmasam bu chaqqon qizlar salatni yeb tatib mazasini ko'rishga ham ulgurishgan bo'lsa kerak. Mayli hech qisi yo'q, nima endi menga salat yo'rganimi bu kech qolganim uchun jazomi bu? Bor. Sizga birinchidan qo'ydik alohida. Qareylar xafa bo'lardim bo'lmasa. Demak, bizda hammasi tayyor, hammasi joyida. Nimaga bu qiz buncha chaqqon bo'lib ketishdi ya bu qizlar desak? Voy. Vaqtni noto'g'ri aytib qo'yibman shekilli. Sal cho'zilgani yaxshi edi qaysidir ma'noda. Mayli, qalay bo'ldi salat. Ribatlashib olaylik. Rostdanmi? Noodatiy, noodatiy bo'lgan. Oxirgacha yeb qo'ydik. Oxirgacha voy nimaga qiziqtirib yubordinglar? Yo'q, menga ham salat. Men ham mazasini ko'rishim kerak, maqtovlar juda ham chiroyli bo'ldi. Albatta qizlarimiz o'z fikrlarini aytib o'tishgan bo'lsa kerak va qay darajada boshlab olishganini albatta ko'rsatuv davomida o'zim ham ko'rib olaman. To'g'risi juda ham qiziqib ketyapman. Ishonamizki, ko'rsatuvimiz o'ziga xos boshlangan. Bizda reality show, bizda hammasi bo'lishi mumkin. Demak, hammasi haqqoniy, barchasi ko'z oldimizda kechadi. Demak, navbat nimaga yetib keldi qizlar? Issiqlik. Asosiy taomiy issiq yegulikni kelishib olaylik. Men siz issiq yegulikni ham yeb qo'ydinglarmi? Endi xafa bo'lishni boshlayman. Issiq yegulikka navbat. Marhamat. Assalomu alaykum. Yaxshi topib keldinglarmi? Va alaykum assalom. Buncha uzoqda turasiz. Komola unaqa emasda. Aytsiz, uyimni bir kunga berib turardim. Ana issiq yegulik dasturxonga tortiq qilindi. Hozir nomini so'rab olamiz. Salatim olib kelsinlar-da. Ne bitta, ikkita emas. Chunki uzoq yo'ldan kelganimga yarasha, uzoq manzilga kelganimga yarasha. Demak, salatning nomi nima edi? Baqlajonli salat. Bu salatga o'zi go'sht solmasagan bo'ladi, lekin mehmonbob bo'lgan uchun qizlajonlarga alohida go'sht soldi. Yo, men sababini bilaman. Uzoqda turganingiz uchun yurak ketib qoladi, go'sht esa yurakni ushlab turadi. Shu ma'noda go'sht solgan bo'lsangiz kerak, juda ham yaxshi ayni muddao. Issiq yeguligimizning nomi? Issiq yeguligimizga yasmiqli sho'rva deyiladi. Yeb ko'rib baho berasizlar. Bu albatta parhezbob. O'zim uyda pishiradigandek qilib, shirin qilib pishirdim. O'ylaymanki, sizlarga juda ham yoqadi. Juda ham chiroyli tanlov bo'pti. Albatta, mazasini ko'ramiz. Hozirgi salatga zo'r degan bahoni berishganidek, qizlarimizga ham albatta ushbu taomimiz manzur bo'ladi degan umiddamiz. Demak, bizga yoqimli ishtaha, sizga esa ruxsat. Rahmat, yoqimli ishtaha. Salomat bo'ling. Qani qizlar javonlar olinglar. Xo'sh, qizlar javonlar. Mazasi haqida fikrga egamiz. Eng yaxshi jihati nimada bilasizlarmi? Tanovul qilishga qulay. Tana shartmas. Ha. Va oshqozonimizga ham og'irligi bo'lmaydi. Va hamma ham adashmasam, yasmiqli sho'rvadan voz kechmagan bo'lardim.
jon deb tanovul qilgan bo'lardi. Lekin hamma ham tatib ko'rish imkoniyatiga ega emas. Bizni ko'rsatuvimizni kuzatib turgan aziz kuzatuvchilarimiz, sizda shunday bir imkoniyat bor. Hali yasmiqli sho'rva tayyorlab ko'rmagan bo'lsangiz, tavsiya qilgan bo'lardik, chunki ayniqsa bolajonlar bilan yosh katta uyimizdagi qariyalarimiz bu issiq yegulikni mazza qilib iste'mol qilishadi va faqatgina xursand bo'lishadi. Shu bilan birgalikda sizga rahmatlar aytishadi. Demak, rahmatlar ostida qolasiz. Qizlajonlarimizdan so'raymiz, kimdir tatib ko'rgan yasmiqli sho'rvani, lekin kimdir tatib ko'rmagan? Masalan, men bu taomni tayyorlab ham ko'rmaganman va yeb ham ko'rmaganman. Menga noodatiy yoqat bo'ldi. Yoqdimi masalan? Yoqdi. Yoq. Ta'miga tushundingizmi? Ha, ta'miga tushundim, yoqdi. Menga ham juda yoqdi. Ko'rmaganda bunaqa ovqatni to'g'risi. Mazza qilib yedim, to'g'risi ta'mlari zo'r. Hamma narsasi me'yorida, parhez bor, ovqat bo'libdi. Rahmat. Men yeb ko'rganman, juda ham qilib ko'rganman. Sal boshqacharoq chiqdi. Keyin orasida qanaqadir ezilmagan narsalarini anaqa qildim, sezdim. Endi u nima ekan? Bu savolingizga javob endi bilamiz, chunki yasmiq balki no'xatdan ham foydalangan bo'lishlari mumkin. Bilamiz, shunaqa deb o'yladim. Ano ezilib ketishga moyil bo'lmaydi. Qaysi biridir qattiqroq turadi-da. Ana shu sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Yo'q, shunaqa deb o'yladim. Endi har birta mahsulot ichiga kirib chiqa olmaymiz-da, to'g'risi. Ishtirokchini aybi hisoblamaydi. Misol uchun, qamola mana oldinda o'zingiz ham taom tayyorlaysiz, biz mehmon sifatida qarshi olasiz. Ana o'shanda shunaqa vaziyat bo'lib qolishi mumkin. Kartoshkangiz qahmoli ko'p qolishi mumkin, taxir bo'lib qolishi mumkin. Endi buning uchun sizni ayblashga biz haqqimiz yo'q. Yo'q, men ayblamayman. Yo'q, misol uchun deb aytib o'tayapman, chunki kuzatuvchilarimiz kimdir bu gapingizni to'g'ri ma'noda tushunadi, kimdir esa voy, ayb qidiryapti degan savollar qolmasligi uchun joyida hal qilib ketyapmiz. Eshitamiz. Menga ham yoqdi, yaxshi chiqqan ovqatlari. Uyda qilardik, biz ko'p qilmaymiz lekin bu ovqatda. Pasti qilmaymiz ham. Deyarli qilmaymiz. Bizda ojon qilardilar bunaqa ovqatni, yaxshi chiqardi. O'shancha qilmasangiz kerak-da. Oyjondaga o'xshatib qilolmaganingiz uchun qilolmasangiz kerak. Qilmasangiz kerak. Shaxsan o'zimga keladigan bo'lsak, ha, adashmasam no'xat ham bor ichida. Chunki no'xat mazasini sezyapmiz. Chunki yasmiqli sho'rvanimizda yasmiqni o'zi bunaqa maza bermaydi. Biroz o'zgartirish va buni yana ham totli qilganlar. Ajoyib. Va sizga ham tavsiya qilib qolamiz. Xonadoningizni albatta tayyorlab ko'ring, oila a'zolaringizni xursand qiling. Oldinda bizda asosiy taom. Issiq yeguligimiz yasmiqli sho'rva, noodatiy taom ekan. Birinchi marta yeb ko'rishim va ko'rishim menga yoqdi, shaxsan o'zimga yoqdi. Albatta tayyorlab ko'raman. Ishtaha bob va albatta yumshoqqina, parhez bob ovqat bo'libdi. Yasmiqli sho'rvalarga keladigan bo'lsa, yasmiqli sho'rvalari menga yoqmadi. Xato bo'lmasinlar. Issiq yeguligi kiradi. Issiq taom qilib olib kirdilar, lekin ichida no'xatlari pishmaganmi, nima bo'lib qolgan? Shuning uchun noodatiy maza bo'lgan. Chichevitsaga o'xshamapti demoqchiman. Yaxshi ezilmagan uchunmi yoki yaxshi blender qilmaganlar uchunmi, balki shunaqa bo'lgani uchun shunaqa bo'lgandir. O'zi chichevitsa unchalik xush ko'rmayman. Yo bahoga ta'sir qilish kerakli emas. O'sha hisobiga menga unchalik yoqmadi. Noodatiy bo'pti. Men bu ovqatni tayyorlab ko'rmagan edim. O'zim ham hech qayerda ko'rmaganman bu ovqat va eshitmagandim. Yo'q, menga yoqdi. Issiq yegulik, yasmiqli sho'rva men ko'p qilaman, lekin ichida no'xatlari yaxshi pishmaganligi uchun, ezilmaganligi uchun qumoq-qumoq bo'lib turibdi-da, bilinib turibdi ezilmaganligi. Chichevichni supam ko'p turaman, sababi meni qaynatam yaxshi ko'radilar juda ham bu taomni. Shuning uchun birinchi bo'lib parhez taom deyishganda bo'ldi, shu taomni tanlayman deb kelganimdan beri shu taomni xayolimda o'ylab kelaman. Issiq yeguligim ham o'zimga yoqdi. Navbat asosiy taomga yetib keldi. Xo'sh, asosiy taomga bu chaqqon qizimiz nima hozirladi ekanlar, buni azizlarim birgalikda bilib olamiz. Birgalikda deganim sababi bor, ekran qarshisidan endi joy egallagan kuzatuvchilarimiz bo'lishi mumkin. Oldindan kuzatib turgan kuzatuvchilarimiz esa nima hozirlanganligini juda ham yaxshi bilishadi. Keling Kamola. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Charchamadingiz o'zingiz? Rahmat. Ha, buni o'zimizga yonimizga berib yuborsangiz bo'lar ekan, ha? Bunda odam tekisi ham kelmayapti-da, uy o'rtaga qo'yib olib, tortga qaraganda. Bezatishlari juda ham chiroyli mana. Ka
Katta rahmat. Ko'rdingizmi, menga kattaroq keldi. Gavdaga qarab dedi-yu, "Ha, men ozish bilan og'raman." Aytmadim-a, necha grammga yozganimni, kilogramm deya olmayman. Bugun 10 grammga yozibman. Kecha 5, bugun 5, 10 grammga yetdi. Oho, natija juda ham katta. Ajoyib. Xo'sh, bu go'zallikning nomi nima? Nomi bilmayman desam. Pishirib turib o'zingiz hayron qolgan bo'lsangiz kerak. Haqiqatda. Aytmaydi. O'zingizlar qo'yasizlar nomini. Tayyorlagansiz mundoq, men tayyorladimman. Shunchalik qo'llarim. Qo'llaringiz bilan gaplasha olmadingiz ish qilib. Yo'q. Juda ham chiroyli. Xo'sh qizlar, nima deb nom qo'yamiz? Nimada foydalanilgan o'zimda? Tubudan foydalanilgan. Yo, to'xtanglar, bo'ldi. Nomini topamiz. Faqat hozir emas. Nom qo'yishdan oldin mazasini ko'ramiz, ichida nimalar borligini bilamiz va tanovul qilish jarayonida nomi o'zi keladi. Mamna qamani nomi deb gapirib qoladi ovqat. Mana shunaqa deb chaqiringlar degan paytda eshitib ko'ramiz. Kimda qanaqa hissiyot uyg'ondi va qanday nomlanishni xohlaydi va umumiy nom qo'yamiz birgalikda. Jamoaviy nom qo'yamiz. Demak, rozimisizlar? Rozimiz. Juda yaxshi. Sizga ruxsat? Yaqimli ishtaha, yaxshi o'tiringlar. Choyingiz bormi? Bor, bor, rahmat. Qani, ketdik nom tanlash uchun. Yaqimli ishtaha. Tovuqni chigal, qatqonda pishirganlar. Mancha pelagi yo'q qosaga sap pishirganlar. Tovuqni chigal pishloqmi bunda? Tuxum. Qosaga deb o'ylaysizmi? Chunki tagi chuqurligi boshqacha. Buni o'zi qolipda emasmi? Qolip manimcha. Mana shunaqa qosaga qilsa ham bo'ladi, pelagi qilsa ham bo'ladi. Tagi anaqa chuqur emas, yas sifat qosa bo'ladigan bo'lsa. Tuzlar ajoyib. Ehe. Qizlar so'radinglarmi? Qancha vaqtda bozor xarajati qilib bo'ptilar? So'radik, so'radik. Nima bo'ldi? 4 mingda bo'ptilar. 33 ming qo'shibdilar yonlarda. Bunaqa kam xarajat kelin ekanlar. Sizlar borgan sari kamaytiryapsizlar. Ertaga 25 ming, indinga 1 ming. Ertaga 1 ming deb mablag' qo'shishni aytyapman. Indinga vabshe yo'q. Indinga qachon bozor qilganingiz hech kim bilmaydi. Finalda o'tiramiz deb. Mundo. Bo'ldi. Yaxshi. Bozorlik qo'lda tayyor bo'lib qoladi. Bunaqa qoqat o'zi bormi? Qiymali qilganman. Qasqonda. Men bir marta qo'shimda qoqatdi, lekin tami zo'r ekan. Ko'rinishlari yoqdi. Pishloq bor. Sudan tuxum chaqilgan. Hmm. Pomidor, sir. Pishloq shunda tagiga joylashtirilib. Qizlar qaraylik. O'rtasiga. O'rta o'sha qiyma bilan tuxumni ostida va tuxumni ustida ham bezak sifatida pomidor ustidan solinibdi. Nima deyish mumkin, a? Nom. Nom. Ikkilantirib qo'ydi-yu. Pishloq tozalayotganini ko'ryapsizmi? Mazasi zo'r gap yo'q. Mazasi yo'qdi, menga qilib ko'rish kerak menyusini olib. Aslida shohona taom deb nom bersak ham bo'lar ekan. Hamma narsasi bor. Shahzoda deymizmi yoki? Mana, anuma atnalar qo'riqchilari. Qo'riqchilari. Asosiy taomimiz biz Kamolaxon xazinasi deb nom qo'ydik. Albatta shu nomga arziydi, chunki juda ham chiroyli bezatilgan, ta'mlari ham normada va o'sha har bitta masalliqlar bir-biri bilan uyg'onlashib ketgan, to'yimli va parhezbop bo'libdi, menga yoqdi. Asosiy taomlari yaxshi, masalari ham, tuzlari ham, hamma narsasi joyida. Bezatirishlari ham hammasi yaxshi chiqqan. Ular menga yoqdi, u taomlari. Ular ham yoqdi, lekin sal tovuq go'shtlari zich bo'lib qolgan. Ichiga juda ko'p savolganlarmi, shunga sal quruqroq, zich bo'lib qopti. Birinchi marta yishim, juda ham mazali ekan. Asosiy taomga keladigan bo'lsak, buni o'zim ham hali qilib ko'rmagandim, to'g'risini aytsam. Lekin internetda ko'rib juda ham yoqib qoldi, ham parhezbobligi uchun shu taomni tanladim. O'ylaymanki, qizlarimizga ham juda ham yoqdi. Boshqa ayollarimizga ham, bizani kuzatib turgan kuzatuvchilarimizga ham tayyorlab ko'rishligini tavsiya qilaman. Juda ham mazali, yumshoq chiqibdi. Xazina desak ham bo'lar ekan, chunki shunaqa bir joylashtirilganki, ana u. Sandiqchani ossang, ichida sovg'alar chiqib kelaveradi-yu. Sovg'aga boy taom bo'pti. Haqiqatan, mundoq ko'taryapsiz, bu yerda pishloqni ostida. Pomidor, pomidori ostida, tuxum, tuxumi ostida, pishloq, pishlog'i ostida ana tovuq qiymalari, tovuq go'shti. Haqiqatan ham ajoyib. Juda ham bir did bilan joylashtirilibdi. Dasturxonga tortib qilinishi ham o'ziga xos bo'ldi va eng asosiysi har bitta qizimizga ma'qul tushgani. Ana shu jihati bizni xursand qiladi. Bizi niyatimiz ham o'sha qizlarimiz, har bitta ishtirokchilarimizni tayyorlagan taomlari bir-biriga ma'qul tushsin va bir-biri bilan o'rtoqlashsin. Taomnomalar ro'yxati yana ham kengaysin. Shu bilan birgalikda biz oila a'zolarimizni doimo o'ylaymiz.
biz tayyorlagan taomlardan oila a'zolarimiz ham xursand bo'lsin va uyga kelgan mehmonlarimiz hayratda kechsin. To'g'rimi? Ularni xursand qilish, ularni xursand qilish ko'ngillarini olish. Qo'llaringiz dard ko'rmasin, Kamola. Kamola nomli asosiy taomni biz tatib ko'rdik. Kamola xazinasi. Kamola xazinasi ana shunaqa. Juda ham mazali. Bizda endi eng zo'r payt. Bu paytni yaxshi ko'radilar. Shirinlikka navbat yetdi. Demak, navbat shirinlikka. Demak, navbat Kamola shirinlikka. Shirinlikka. Keling, yana bitta Kamola. Yaxshi o'tiribsizlarmi, qizlajonlar? Marhamat. Birinchi Kamolaga uzatinglar. Qani, Aziza? Mana qizlajonlar, qo'shib tarqating. Yil fotiga. O'zingizgichi? Bor, chiriligimiz nom birinchi. Italyancha desert. Qan musiqasi bilan. Bu musiqasi bilan kirib kelishingiz kerak edi. Boshqacha bo'lardi. Ko'rinishi ajoyib. Yeb ko'rganmisiz italyancha desert? Yo'q. Yo'q, yeb ko'rmaganmiz. Ko'p narsa ko'rmagan ekanmiz. Ana, olov pazanda reality show sana shunday imkoniyatlar beradi. Shundoq ekan, bizni kuzatib turgan aziz kuzatuvchilarimiz, qizlajonlar, kelinlar, opa-singillar, qaynonalar, albatta siz ham ishtirok etishingiz kerak. Nafaqat o'zingiz tayyorlab ko'rasiz, balki 4 kun davomida ham mehmon bo'lasiz. Shundoq ekan, mazasini ko'rish kerak. Qanaqa bo'lar ekan? Italyancha desert. Buni hozir bilib olamiz. Hattoki ishonamizki, biz ekran orqali kuzatib turgan kuzatuvchilarimiz Kamola shirinlikni tayyorlayotgan paytda kuzatib tayyorlab olishga ulgurishgan ham bo'lsa kerak. Xo'sh, Kamola, biz bilan birgamisiz endi? Ha. Kel. Qizlajonlar, yoqimli ishtaha. Azizaxon tomonidan savol bo'ldi. Xo'sh, ichiga nimalar solinganligini? Azizak. Gapirishim ham hojat qoladi. Ertaga kelmasam ham bo'lar ekan. Qizlarni o'zi sekin gapirib, o'zlari gaplashib, kimidir nimadir esdan chiqsa, joy-joyiga qo'yib qo'yib, olib borib qo'ya qolishar ekan. Demak, yoqimli ishtaha, olinglar. Yoqimli ishtaha. Xohlang, kokteyl qilib iste'mol qilishingiz mumkin ekan, xohlang. Muzqaymoqqa yaqinroq ko'rinishda iste'mol qilishingiz mumkin ekan. Xo'sh, nimalar solingan ekan, Aziza? Hozir aytsin-da endi. Yo'q, anglang, anglang. Biz sizga vaqt beramiz. Ichiga nimalar qo'shilganini anglashingiz uchun. Qarang, esdan chiqqan so'zlarni aytishni boshladingiz. Bor, anaqa sufle kremga o'xshab turibdi. Apelsin ta'm beruvchi. Mandarin sochi. Mandarin. Tabiiy, chunki sababi bor, biz to'g'ri ovqatlanishga amal qilishimiz kerak va tabiiy mahsulotlardan tayyorlanyapti taomlarimiz. Shirinligimiz ham shu jumladan. Bu anaqa pishirishni bilmaydigan qizlarimiz ham tayyorlab ko'rsa juda ham oson retsept. Qotirish jarayonini ham bilib bilish kerak-da. Jelatin qotirish ham kerak. Jelatinni ham to'g'ri tayyorlash kerak ekan. Ikki xil jelatin ham boshqa-boshqa kerak. Tanlovi ham bor bitta. Men bunaqa deyman. Mana bitta jelatin, mana ikkinchi jelatin. Atay shunaqa uslubda tayyorlaysiz. Agar to'g'ri tayyorlasangiz bunday bo'ladi. Agar me'yorida bo'lmasa bunaqa bo'lib qolishi mumkin. Jelatin olayotganda iloji boricha maydaroq jelatin tanlash kerak. Agar katta bo'lsa, jelatin. Shirinligimiz italyancha shirinlik, bezatishlari joyida, juda ham mazali, shirinligi ham normada. Chunki bizdan parhezbon bo'lgan uchun shirinligi ko'payib ketmagan. Me'yorida bo'libdi, menga yoqdi. Shirinlariga gap bo'lishi mumkin emas. Shirinlarini zo'r qilganlar. Yaxshi chiqqan. Qotirishlarini ham, misol uchun, hamma ham qila olmaydi, qo'lidan kelmaydi. Birinchi marta tayyorlayotgan bo'lsalar ham, birinchi martasiga zo'r chiqqan. Sizga menga yoqdi, noodatiy bo'pti, ta'mi ham, xant upalari ham me'yorida. Shirinliklari juda ham yoqdi. Maza qilib yeb oldim. Qush suti shirinligiga o'xshatdim, maza qilib yeb oldim. Juda ham mazali bo'pti. Shirinligimiz ham juda ham mazali chiqdi. Boya aytib o'tganimdek, umuman pishirishni bilmaydigan qizlarimiz ham bemalol tayyorlab ko'rishligi mumkin. Bittada o'xshab chiqadigan shirinlik faqat shu jelatinni to'g'ri tanlashsa bo'ldi. Qizlar, xuddi bilasizlarmi kimga o'xshatdim sizlarni? Mana
birinchi marta ishtirok etmayapsizlar-da ko'rsatuvda yoki endi tanishmayapsizlar. Anchadan beri maktabli, bog'chali paytidan beri birgalikda katta bo'lgan qizlarga o'xshaysizlar, to'g'risiz-da? Ko'ngil yaqin-da. Ko'ngil yaqin, ajoyib bir o'xshatish, ajoyib bir ta'rif bo'ldi. Kamolaxonim, bugungi barcha ovqatlar uchun, taomlar uchun va kutib olganlar uchun 10 baho qo'yaman. 10 balli sistemada bitta shu chechevitsalarning hisobiga 9 ball qo'yaman. Faqat xato bo'lmaysiz degan umiddaman, Kamola. Bugungi mehmondorchiligingiz uchun rahmat. 10 ball sistemasida ularga 10 ball qo'yaman. Hamma taomlari mazali, ularga kattakon rahmat. Adashimga kattakon rahmat bugungi mehmondorchilik uchun. 10 ball sistemada 9 ball qo'yaman, chunki issiq yeguliklari, yasmiqli sho'rvalari azgina o'xshamaganligi uchun. O'zimga 10 ball sistemadan 10 baho qo'ygan bo'lardim. Bugungi mehmondorchilik uchun albatta Kamolani adashi, Kamolaga rahmat aytamiz, chunki Kamolalar yomon bo'lishi mumkin emas ekan. Samimiy qizlar bo'ladi Kamola. Azizalar, Nilufarlar, Nozimalar. Nozimachi. Buni o'zingiz bilasiz. Xullas, bizi hamma qizlarimiz ham mehribon. Ham sezgan bo'lsanglar, qalbi go'zal qizlarimiz, nafaqat o'zlari. Qizlarjonlarga rahmat, ajoyib bir ta'riflar uchun, yaxshi kayfiyat uchun va shu jumladan bugungi mehmondorchilik uchun, bugungi samimiyat uchun, bugungi nima edi? Kamola xazinasi uchun qarang. Asosiy taomga ana shunday nom berdik. Sizga katta rahmat aytamiz, juda ham chiroyli kutib oldingiz va eng asosiysi bizga qizlar bilan birgalikda kuzatuvchilar nomidan ham aytsam bo'ladi, yaxshi kayfiyat ulasha oldinglar. Qizlarjonlar, mana shu mehringiz uchun sizga katta rahmat. Sizga alohida rahmat. Rahmat, xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'ling. Biz ana shunday yaxshi taassurot, yaxshi kayfiyat bilan ertaga yana mehmondorchilikka yo'l olmoqchimiz. Xo'sh, keyingi manzil qayerga? Yoniki turibdilar. Nilufar xonnikiga. Xo'sh, tayyormisiz? Tayyorman. Klientni chiroyli kutib olishga tayyorman. Nimalar qildingiz endi? Narsalar ko'rdim. Xullas, biz ertaga yana mehmondorchilikka yo'l olamiz. Demak, Olov pazanda 49-chi mavsum 4-chi ishtirokchimiz Nilufar xonim xonadonlarida kuzatuvchilarimiz, muxlislarimiz, opa-singillarimiz ko'rishguncha salomat bo'ling deymiz. Sevimli telekanaldan uzoqlashmang. Ertangi kun bugungidan ham a'lo bo'ladi. Qizlarimiz bunga so'z beramiz. Xuddi shunday. Shundoq ekan, buguncha xayr, salomat bo'ling. Xayr. Hamma qizlarniki borib mehmondorchilik qildi. Mana o'zimniki bugun bo'ldi. Juda ham sarguzashtlarga boy. Umuman adrenalin bo'ldi desa ham bo'ladi. Bugun kun men uchun juda ham qiziqarli bo'ldi. O'zi hayotimda umuman yengilliklar olib kirishni juda ham xohlayman. Bugungi kunim ham o'zimga juda ham yoqdi. Qiziqarli bo'ldi. Har doim mana shunaqa yengi-yengi o'zgarishlarni qilishni xohlardim. Mana shu menga shu kun bo'ldi.